Do'stlar, qaranglar, hozir cho'ldamiz. Hozir bir narsani guvohi bo'ldik. Yo'limizda arqon chiqdi. Yangiga o'xshayapti. Tegmaymiz, oxirini ko'ramiz. Ketdik bir. Bismillah. Bu yerdan yurmadik, mana Alloh ko'rib turibdi. Oxirini topamiz. Agar to'p po'k bo'lsa, men javob bermayman lekin. Bo'ptimi? Bo'ptimi? WhatsApp bu ushlab yurma, u to'p bo'lsa tag'in. Voy, qo'rqib ketyapman. Ey, tegma, tok, nima deydi qilib? Siz aytyapti, tok bosish kerak mana, ey. Ana yonuvchi. Oxiriga bormaylik, portlab ketamiz, ey. Ey, tirsillayapti. Do'stlar, siz bosmay kelib tinchib ketaylik, bu yerda yo'q hozir. Jonim kerak. Men bormayman, rostdan, ey, bo'ldi. Asfaltga chiqaylik, to'k bor bu yerda. Hamma tirsillayapti. Tepadan qaranglar. Tirsillayapti. Ovoz звук bormi, ey? Nima deydi? Голос bormi, голос? Bo'ldi. Oy, bro, Dimon sarig'dimi? Qilib bomba emasmi? Mana o'qichi tushunmayman buni. Ey, nima deyapti bu? Ha? Abu Dhabi? Tushundingizda? Tushunayotgan odam yo'llar izin antikvar joylar shunaqa yurarmidilar agar sizlar, do'stlar, yarim kechasi tilni bilmaysizlar, bir birlaringni tushunmaysizlar, nima qilgan bo'ladilaring? Hamma narsaga tegib chiqar ekan, hech qilib baloga qolib ketmasam bo'ldi. This one ne, next one deb tushunmayapman. Tirsillayapti, ko'ryapsanmi? Cho'g' chiqyapti hozir ustimizga, sachrab yonib ketmaylik, yur.